Assalomu alaykum, Namangan uylar kanalimiz qadrli obunachilari. Hurmatli qadrdon Hoja aka birodarlar. Mana bugun sizlarga Namangan shahrining qoq markazida joylashgan, ya'ni Navoiy kalsovidan masjid ko'chasiga shunday o'tirganingizda, masjid atrofida joylashgan 5 ta to'dan katta 7 xona uy bor, tayyor hovlini e'tiborlarga havola etamiz. Demak, qadrdonlar, qiziqqanlar ushbu hovlimizni bemalol aylanib tomosha qilishingiz mumkin va kerakli ma'lumotlarga yo'l-yo'lakay ega bo'lasiz. Sizlarga tavsiya qilinayotgan mana bu shinamgina hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana bu tarafda uch xonamiz yashashga tayyor. Bemalol ko'chib yashasa bo'ladi. Bu tarafda oshxona, tevasi esa o'zbekxona, bolaxona desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu tarafda esa uch xona uyimiz karoqqa holatda. Faqatgina ta'mirlash lozim. Qurilish ishlari yakunlangan. Darvozaxona oldida esa alohida yakka uy, u yer ham yashashga tayyor. Qadrli obunachilar, ushbu hovlimizda kommunal tarmoqlardan gaz, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Barcha tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirilgan. Hovlimizga tashrif buyurmoqchi bo'lsangiz, Navoiy kalsovidan Xomiddin jomi masjidining oldiga kelasiz. Yonidan shundoq o'ngga burilgan ko'cha ichida joylashgan. Qadrli obunachilar, qiziqqan bemalol tashrif buyurasiz. Buning uchun nima qilish kerak? Mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamiga shundoq qo'ng'iroq qilib, uy egalari bilan bog'lanib, "Hoja aka, biz ketyapmiz" deb bemalol kelishingiz mumkin. Hoja akalarim, sizlarni doimgidek Namangan uylarida kutib qolaman.